dengiz haqida so'zlab ber menga elchin safarli sharqning qalbi bo'lgan adibning bestselleri sakkizinchi trek audio kitob javoni birinchilardan bo'lib tinglash imkoni salom aziz do'stim ashramga yevropadan yaqinlashgan keksalikdan xavotirga tushgan menga teng mu'ysafid ko'plab erkaklar va ayollar kelishadi ularning yuzlari tarang bo'lsada ko'zlarida hadiksirash alomatlari barqurib turadi keksalikdan ular yo plastik jarrohlarga yoki o'zlarini shu holda qabul qilishlariga yordam bera oladiganlar huzuriga qochishadi aslida ular keksalikdan emas balki o'limdan qochishadi hindistonda o'limni qalb sayohatining navbatdagi manzili sifatida hurmat qilishadi hindlarni ko'proq uyqudagi hayot ya'ni odamni ko'proq yer hayotiga bog'lanib qolish qo'rqitadi agar o'lim noma'lumligida azobli qiynoq qiynoqnimas yangi hayotning ibtidosi deb olinsa o'lim ham keksalik ham qo'rqinchli tuyulmaydi keksalik unga qanday yaqinlashganimizga ham bog'liq o'zimizning sharqiy boboy buvilarimizni eslayman ular uchun keksayish ruhonan kuchga to'lish davri bo'lib bolalar voyaga yetgan ishlar kamaygan endi bemalol sukunatda qur'on o'qishlari yoki zaytun tagida o'tirgancha quyosh chiqishini kuzatishlari mumkin biz bolalar oqsoqollarni ah, donishmandligi uchun hurmat qilardik va ulardek bo'lish uchun tezroq qarishni orzular edik o'shanda maktabga borish uchun ertalab barvaqt bar turishga darslarni o'qishga nonga yugurishga va ota onalarimiz çər kabi ishda charchashga to'g'ri kelmasdi bir birimizning yuzimizga jigarrang qalam bilan ajinlarni chizayotganda va qarilarning ovoziga taqlidan buvilarimiz nasihatini takrorlaganda keksalik ozodlik olib keladi deya o'ylardik men boshimga yopinchiq tashlagancha hulkar enamning akam qorning ochmasdan dasturxonga o'tirma qorning toza to'yib ketmasdan turib ket degan gaplarni unikiga o'xshatishni yaxshi ko'rardim do'stim bu juda o'ziga xos kampir edi yakshanba kunlari u bilan sayr qilgani shahar bulvariga tushardik shahar tashqarisida o'sgan mendek bola uchun bu haqiqatdan katta voqea hisoblanardi biz ulkan charpalakka chiqardik uning eng tepasidan shahar kaftdek ko'rinib turardi mening fantaziyam bizlarni chag'alaylarga aylantirardi Kaspi uzra hech qanday to'siqsiz parvoz qilardik sayrdan so'ng karaganov ko'chasidagi besh qavatli uyning birinchi qavatida joylashgan onalar va bolalar qahvoxonasiga kirardik hulkar enam menga go'shtli blinchiklar va kakao olib berardi qanchalar keksaysang bolalik o'ziga qarab shunchalar tortaveradi akim salom qadrli do'stim maktubing uchun tashakkur har sattrda abshiron havosini tuygandek bo'ldim muqaddas zamin bejizga u yerda millionlab ziyoratchilarni eslaydigan ko'plab qadamjonlar emas. abshironda vaqt qumida ko'milib ketgan qanchalab masjidlar bor ular yo'q bo'lib ketganiga ishonma ular abadiy barcha masjidlar khanalar, uz va ibodatxonalar sevganlarning qalbidan o'chmas joy olgan sen bilan maktubingda tilga olinganlarga tabassum qilaman bu kishilar o'z o'zlaridan berkinmaydigan va dunyoni yaxshilashga uringan haqiqiy qahramonlardir ularga shon sharaf kerakmas ular birinchi qarashdagina oddiy kishilar xolos kuchli bilaklarsiz qurol aslahasiz hamda tulporlarsiz ammo ularda qanchalab jasorat e'tiqod va ezgulik bor hayot yo'lida uchrataveradiganlaring ustozlaringdir ularning ayrimlari keyingi darsdayoq esingdan chiqadi boshqalari esa sening botingingdagi uyda bir umrga qolib ketishadi bir shaharlik bo'lasizlarmi hayotning bir bo'lagidami ular endi seni botilingda va sen qoldiradigan narsalarda bo'lishadi qur'onning al baqara surasi bir yuz ellik yettinchi oyatida shunday satrlar bor ular tirik ammo buni his qilmaysizlar mening nazarimda bular sevimli kishilarimizni yo'qotganligimiz haqida aytilgan na o'lim na boshqa biror narsa bir birining qalbida yashaydiganlar orasiga g'ov bo'la olmaydi yaqinlarimizni yo'qotgach ular endi boshqa bir noma'lum olamda deya hisoblaymiz ammo biz sevadigan kishilar doimo yonimizda buni jismonan his qilmasligimiz mumkin biroq o'zimizga yaxshilab nazar solsak ularni quchoqqa olishimiz mumkin har birimiz kimningdir najot farishtasi ekanligimizni aslo unutmaylik ertaga ashramdan ketaman yana yo'lga tushaman u yoqlardan yoza olamanmi yo'qmi bilmayman hakim o'ttiz birinchi qism kema kelishini sohilda kutma u tomonga qarab bu uyning soya tushadigan tarafidagi derazalar ostida may tongi hidini sochuvchi ko'k siyohrang qo'ng'iroq guli akvilegalar o'sadi kim ularni hidsiz deydi dastlabki ikki yilda garchi chirindini mo'l ko'l qo'shgan yaxshilab yumshatgan nihollarni o'rgamchaksimon kanallardan himoya qilgan bo'lsamda yigitlarda ular juda siyrak edi bu yer ularga yoqmadi shekilli deb o'z hollariga tashlab qo'ygandim ular esa uchinchi yilga borib shunaqa gurkirab ketishdiki ko'zlarimga ishonmay qoldim egalariga ham xuddi zenfiraga kabi quyosh emas yarim soya joylar yoqadi yoshligimda hayot haqida ko'p mulohaza yuritardim bu qanchalar bema'ni ish ekan sukut saqlash va kuzatish foydaliroq emasmi o'zining shahardagi kvartirasini qizlariga taqsimlab bergan zefiraga abshirondagi otasidan qolgan hovliga qaytib keldi gulchilik bilan shug'ullanadi gullar uning jonu diliga aylangan otam chinni gullarni yetishtirish bilan pul topardi qizil pushti oq ular uchun issiqxona qurgan bo'lib o'sha yerda tunab ham qolardi men bu gullarni yomon ko'rardim otamni ulardan rashk qilardim bir kuni issiqxonaga chopib kirib ko'chatlarni toptab tashladim otam bularni kim qilganligini sezgan bo'lsa-da, tergab o'tirmadilar keyingi kuni tongda qo'limdan yetaklab kirib chindigullarni qanday ko'chat qilishni o'rgatdilar shundan keyin issiqxonada birga go'zallik yetishtiradigan bo'ldik zenfiraning tashqi ko'rinishida sharqona ildizlar ko'zga tashlanmasdi oppoq terili malla sochlar ko'zlari esa qishki dengiz tusida dengiz bo'yida gullar yetishtirish osonmas tuprog'i sho'rhok qum aralash va shamoli kuchli qora tuproq topib kelganmiz issiqni yaxshi saqlash uchun issiqxonani aranjereyaga aylantirishga to'g'ri kelgan hamda oynali romlarni ikki qavatli bo'lishiga harakat qilindi oz muncha pul ketmagan chinni gullar urfdan qola boshladi atirgul va boshqa ekzotik gullarga talab ko'paygandi dastlab ish oson ko'chmadi qizlarim chet eldan kelgan gullarni yashab ketishiga ishonmagan edi u oltmish yetti yoshga kirgan biz oyim bilan qadrdon qarindoshimizni qutlagani bordik institut yo'lida uning sevimli karnaygullaridan sotib oldim agar sharqda karnaygulni pinhoniy muhabbat izhori deya qabul qilinsa zenfira uchun ular qayta uyg'onish timsoli samid bilan ajrashganimda qayg'uga botgan paytlarim bu gulni o'z o'zimga sovg'a qilardim oyim absheron tortini kesayotgan payti zinfira meni boqqa boshlab ketadi va sariq atirgullarni ko'rsatadi ular yaqindagina ochilibdi u meni ismim bilan emas bolajonim deya chaqirardi sira boshqachamas kecha nevaracham ela maktabdan ko'zi to'la yosh bilan keldi bitiruv kechasi arafasida yigiti bilan ajrashibdi nima qilay deb maslahat so'radi unga necha marta aytganman bu borada hech kimdan maslahat so'ralmaydi deb hayot tajriba nima to'g'ri yu nima noto'g'riligini o'zimiz aniqlashimizga to'g'ri keladi zinfira xola baribir ozgina yo'l ko'rsatib yuborish kerak ku albatta o'zimizda his qilganlarimizni ya'na olingan bilimlardan shaxsiy tajriba qimmatliroq ela menimcha qayg'irayotgandir uning yoshidagi munosabatlarda sirlilik ko'proq o'ziga tortadi vaqti keladi u o'z kishisi bilan hech qanday jumboqlarsiz yakdan bo'lishni xohlab qoladi eh shunday davr kelsa-ki, hamma sevgiga asoslanib topishsa zora baxtli bo'lishsa bolakayim unaqada unchalik qiziq bo'lmaydi bir erkakning og'ushida butun olamga ega bo'ldim menga shu baxtning o'zi yetardi va bundan ortig'ini ko'nglim istamasdi ham biz kuzgi kimsasiz sohilda sayr qilgancha chag'alaylarga non ushoqlar sochardik boshqa hech bir joyga oshiqmasdim ham bu sevgidan egizak qizlarim dunyoga keldi samit tug'ruqxonadan to'g'ri sohilga olib ketdi mashinani shundoq to'lqin keskich yonida to'xtatdi va biz o'tirdik hamda chag'alaylarni tingladik zema orzu qilganimdek farzandlarimni dengizga olib keldim birgalikda yetti yilu to'rt kun umr kechirdik keyin u ketdi boshqa uyga va boshqa ayolnikiga kechir men uni sevaman bu paytda men kartoshka archimoqda edim qo'limdagi pichoq chiqib ketib qornimga sanchilib qoldi o'tkir og'riq boshlandi men indamay peshbandimni yechdimda yelkamga paltomni tashlab uydan chiqdim to yashil sovutlar o'rab olgan chig'anoqqa yetib kelgunimcha ikki soatlar yurgan bo'lsam kerak quloqni teshkudek sukunat hokim edi hatto chag'alaylar uchmasdi ham bir kuni sammitni bozorda uchratib qoldim u o'sha ayol va uning o'g'li bilan apelsin talashayotgan edi dastlabki paytlari kutganman avvalgidek 4 kishiga taom tayyorlardim keyin bizga xiyonat qilgan odamni hali ham sevayotganim uchun o'zimdan nafratlanib ketdim bu tuyg'ularni o'zimdan quvlab chiqarib tashlashga urinardim 4 yil o'zimni la'natlab yashadim kasal bo'lib qoldim oxiri miyoma, keyin operatsiya o'zimdagi izlarga ko'zim tushib ular kimga tegishli ekanini eslay olmagan paytim xalos bo'lgan kunim edi yangi zenfiraga aylangandim vaqt dardimga davo bo'lgandi menda ildiz otgan bo'm bo'shlikdan boshqa men tug'ildi menga na yaxshi va na yomon shunchaki o'zgacha edim xolos men ko'p ishladim qizlarimni voyaga yetkazdim u esa biror marta ularni yo'qlab kelmadi uyimni bu yoqdan chiqardim vaqt o'tib uni sotib yubordim va markazga ko'chib o'tdim bir kuni u paydo bo'ldi kechir meni zema iltimos men seni allaqachon kechirib yuborganman dedim va eshikni yopdim bu g'urur emasdi yo'q bu yangi zemfiraning qarori edi bu erkak eski zemfiraga tegishli edi u esa endi yo'q uning bog'idagi quduq yonida urug'i yaponiyadan keltirilgan oq qirmiza giorginyalar bor kun chiqar mamlakatda ushbu georginiyalar hayotning g'oliblik kuchi timsolidir zenfira shoshilmasdan muz davri haqidagi afsonani aytib beradi o'shanda georginiyalar oxirgi gulxan so'na boshlagan joyda ko'karib chiqishgan va muzlash abadiyemasligi hamda u yerlarga hayot yana qaytishidan belgi berishgan gullarning bashorati o'zini oqlagan ekan stakanchalarga choy quyadi o'ziga to'q va quyuq menga esa ochrog'idan konfet va murabbolarni jini suymaydi faqat bir ikki bo'lak qand xolos qish kunlari choyga gulob qo'shadi atirgul guloblaridan qaynatib bu'g'i sovushdan paydo bo'ladigan tomchilardan yig'ilgan xushbo'y sharbatni kech kuzgacha tayyorlab oladi zema xola menga toqat yetishmaydi o tanish holat osongina emas garchi birov oson bo'ladi deb va'da bermagan bo'lsada bilasanmi forslar toqatni qanday ta'riflashgan qanday ruhiy mardlik bolakay bu katta ichki mehnat odam shoshqaloq mavjudot unga hammasini birdaniga ber sevgini ham davlatni ham men toqatli bo'la olmayman yashashga shoshilaman bu bir bahona sen olishga shoshilyapsan bu esa boshqa narsa sohilda kemani kutib turolmayman unga qarab suzish va yarim yo'lda cho'kib ketish kerak yo'q men ungacha suzib bora olaman uzoq toqat qilish uchun hayot qisqalik qiladi bolakayim quloq sol tugunlarni bir yo'la yecholmaysan albatta toqat bilan birin ketin va asta sekin yechib borasan agar seni orzuying vaqt sinoviga dosh berolmasa bir chaqaga ham qimmatdir audio kitob javoni birinchilardan bo'lib tinglash imkoni